Bugünkü videomuz kısa hem olur şu mümkün. Hazır biz Real Madrid Sport Şehri Valdebebes'e çalışkanımız. Bu 7. maydan soplanadı. 7. maydanda asosan Real Madrid dublı soplanmış. Real Madrid Castilla. Raul Gonzalez başçılığı da maşrutlarını bana şu polyada alıp barladı. Hazır biz imkan kadar o şu polya tribünasından maşrutlar cerayını toluk kuzatı barışke ve Özbek futbolu ayniqsa Real Madrid klubi muxlislariga Raul bilan birgalikda mashg'ulotlar jarayonini to'liq tanishtirishga harakat qilamiz. Yana da kattaroq maqsadimiz rasmga tushib olish. Eplasa tushamiz. Castilla'ga keldik. Real Madridning ikkinchi jamoasi mashg'ulotiga. Raul Gonzalez Blanco jamoa bosh murabbiyi. U hozir yigitlarga nutq irod qilyapti. Biz Zokir bilan birgalikda kuzatib o'tiribmiz. Raul Gonzalez Blanco nutq irod qilib bo'ldi futbolchilarga. Yosh iqtidor egalariga, Real Madridning kelajagi bo'lmish klub vakillariga. Top tepishi boshlandi. Raul o'zi bilan o'zi yurdi, nariga tomonladi. Mashg'ulotini hali bir qaymoqli joyga kelganimizcha yo'q. O'zi bir o'yini bersa yaxshi bo'lardi. Bazı futbolcuların gelecekte Real asosiy tarkibida, asosiy jamoasida ko'rib qolsangiz ajablanmaysiz. Bu yerda hozir aniqlab olish ham qiyin. Kim qandayligini chek ko'rinmayotgan bo'lsa kerak. Men maksimum telefonni sal pastga tushirib suratga olyapman. Xalaqit bermaslik uchun suratga olinayotganligi Raulga ham Castilla futbolchilariga ham ta'sir o'tkazdi. Ruxsat berib kiritishdi oson emas ekan. Rahmat deymiz. Xususan bu masalada Ergol Azor rahbari Zokir Jalolov sa'y harakatlari o'zi ham tushib oldi bugun birinchi marta. Shuncha ko'rishib tushmagan edi. Bizni chiqarib yuborib mashg'ulotni qiyin nuqtalariga o'tishmasa bo'lmaydi. Hozircha oddiyroq. Hozircha juda ko'p kirishib ketishgancha yo'q. Raul faqatgina boshqaryapti. Gonzalesni ko'rib turibsiz. Futbolchilar suv ichishyapti, salqinda tin olishyapti. To'g'ri ular yugurishdi deyishingiz mumkin. Mashg'ulotlar. Lekin Raul shu oftobda turib olganicha turibdi. To'g'ri yugurmayapti, lekin mana salqinda o'tmayapti. Bizga juda yaqin kelar salqinda o'tsa, shuning uchun yanada uzoqlashyapti. Uyalyapti. Uyalyapti. Navodim istedi. Maşallah otkazdı o kadar. Mourinho ve Rafa Bindis koşarken özü bir vasıta iştirak etmesini çipten durup kuzat durarken asası işte şu yordamçılar alıp alırken eğer Guardiola'lar da üslubu da özleri doğrudan doğru iştirak etmedi Guardiola üslubu da gülabiydi. Bu farklı rakam. Hazır oyun elementleri işlem yaptı. Asıl sekin ciddilik sarı yürüyüştü. Arkam bile çizip çıkıştı. Bu küçük darvazayı gol oldu. Biz namoyiş et alındık. Pressing ishlarini yapdi bu yerda. Raqib tomoniga o'tib. O'zi har bir futbolchining ustun bo'ladi, har bir murabbiyning. Raulnikini o'qiganimda ham klub ikkiga qarab ustun deb
o'qigan edim. Haqiqatan ham ko'proq pressing ustida ishlayotganligini ko'ryapmiz. Endi pressinglar ham hozir har xil bo'lib ketdi, o'ziga yarasha ilman bo'lib ketdi-yu. Zonal pressing. Har bir futbolchiga qo'yilgan pressing. Atalant o'ynaydigan. Mana hozir ko'klar bir-birlariga to'p uzatishyapti va raqibning bosimidan chiqib ketish borasida ular ishlayotgan bo'lsa, mana oqlar bosim o'tkazish bilan ovora. To'p yaxshi to'xtatildi. Mana bunday qilinsa yaxshiroq ko'rinar ekan. Keng maydon ko'rinadi. Raulni o'ziga jo'natib qo'ysak bo'ladi ki, ko'rib olish uchun qulay bo'ladi. Hop, darvozaga kirmadi to'p. Endi ko'klar raqib darvozasi oldida bosim o'tkazishadi. 4 ta futbolchi o'tgan. Hozir zamonaviy futbolda o'sha 4 2 1 3 yoki 4 3 3 sxemasi o'rtasidagi farq haqida ancha tortishuvlar ketyapti. O'sha 2 tayanch yarim himoyachisi bo'lganda qanday pressing qilinadi va bitta tayanch yarim himoyachisi o'ynalganda qanday qilinadi. Ikkisini ham plus minus tomonlari bor. Zamonaviy futbol, qadimgi futbol farqi yo'q. Mukammallik hosil qilinadi. Mukammal bo'ldi deganda uning qarama-qarshi vaksinasi ishlab chiqariladi va maxf etiladi. Ko'ryapmiz-ku. Oldinlari Sir Alexlar 20 yillar yurgan bo'lsa, hozir 5 yilda butunlay boshqa tomonga. Xuddi iPhone qanday o'zgarayotgan bo'lsa, texnika shunday o'zgarib ketyapti. Futboldagi texnika nazar tutyapti. Oson chiqib ketishdi. Gol urdi. Golni ko'rmay qoldingiz. Yana oqlar pressing hozir pressingga chiqib ketishni ishlashadi. Yaxshi mashg'ulot. Topni to'xtatishdi. Nona o'ynadi. Ammo bir bosim o'tkazib, topni olib o'tishdi. Kichik darvozalar ko'p, endi hozir borib urib kelishim mumkin. Yana oqlar hozir boshlashadi. U shu yo'sinda davom etaveradi. Endi hammasini ko'rsatishimiz shart emas. Mayda-mayda qilib turib, fikr mulohazalarimizni bildirib, sizni ham mana shu tomosha maydoniga olib kelgan bo'lyapmiz. Yaxshi bo'lsa qizildi. Hozir mana olib qo'ydi, ko'klar olib qo'yishdi. Ko'klar olib qo'yishdi. Sizga beriladi. Narigi tomonda bor darvoza. Ha. Voh, Marselo. Raul qani qolib qoldi. Yuribdi. Uy. Hozir Raul Gonsales Blanco ispanchalar nimadir dedi yo. Hozir mashg'ulotlar boshlandi. Bolalarni tetiklashtirish uchun, tomoshani tetiklashtirish uchun mashg'ulotlar chempionlash uchun ogohlantirdi ki, siz ishtirok etsangiz, kiyim almashtirish xonasiga borish mumkin. Mashg'ulotlarni to'xtatish mumkin. O'shandan so'ng ko'rdikki, bolalar mashg'ulotlarda intensivni tez jiddiy yondashdi. Raul jahli chiqadi deb o'ylamagan ekanman. Lekin murabbiylikda iloji yo'q. Qattiq qo'l bo'lmasa bo'lmaydi. Mashg'ulot tugadi. Ketishyapti. Biz ham shu yerda xayrlashamiz va asosiy maqsadimizni amalga oshirish uchun yuguramiz.